Shahar ichida hayhotday hovlimiz zudlik bilan sotuvga qo'yildi. Umumiy maydoni 6 sotixni tashkil etadi. Xonalar soni 7 ta, plyus oshxona, bitta кладовка si ham bor. Ikkita санузел dan iborat. 4 ta xonani tagi podval qilingan. Remontlari идеальный, barcha sharoitga ega. Gaz, свет, suv, internet, Wi-Filardan umuman muammo yo'q. Pishgan g'ishtdan baquvvat qilib qurilgan. Kadastr hujjatlari joyida. Kommunal to'lovlardan qarzdorlik yo'q. Sifatli eshik romlari o'rnatilgan. Зелёный zonasi ham bor. Hovlisi брусчатка qilingan. Qo'shnilari tinch, ahil mahallada joylashgan. Больница, apteka, masjid, bog'cha, bozor, magazin, maktab judayam yaqin masofada joylashgan. Shoshiling, tezda uy egalari bilan bog'laning. Narx-navosini uyni tepasida 5 tashlab baraka qilsangiz, kelishtirib chiroyli narx qilib berishadi. Uyimiz lokatsiyasi Telegram kanalida joylashgan.